Sizni ammajoningiz, Nodira ammajoningizni daromadlarini olib bermoqchiman, chunki ular bugun kelolmadilar. Shu uchun, Nodira ammajon, mana sizni kunlik daromadingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim, mana shu olgan daromadingiz xayrli, barokatli, bardavomli bo'lsin, inshaalloh. Mana shu nima orzu niyat bilan kirgan bo'lsangiz, albatta amalga oshirilib, mana shu yerda mana shu daromadlarni iloyim sizga har kuni berish nasib bo'lsin. Mana shu chemodanlaringiz, sumkalaringiz ko'paygan, to'lib ketsin mana shu bonuslar. Undan tashqari, birgalikda sayohatlarga, moshinalarga, hamma imkoniyatlarga ega bo'ling. Mana siz video oldida sizni eng yaxshi ko'rgan jiyaningizga, Sevarjonga topshirmoqchiman. Xayrli bo'lsin. Mana, olib beradilar. Tabriklayman sizni, Sevarjon, sizni ham tabriklayman. Xayrli bo'lsin, yaxshi kunlaringizda ishlating, ishlarimiz xayrli bo'lsin. Zo'r joydamiz, ammajonim.